Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lish bizga. Valyuta kursini kuzatib borayotganlar uchun eslatib o'tamiz, O'zbekistonda dollar va yevro kursi oshdi. Markaziy bank xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 5 oktyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 23 so'mga oshib, 11010 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,101,045 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi ham 151 so'mga oshib, 10,878 so'mni tashkil qildi. Unga ko'ra 100 yevro 1,087,832 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubli kursi ham bir necha kunlik o'sishdan so'ng pasayishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 2,81 so'mga arzonlab, 186 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 186,540 so'mga teng bo'ldi.